Assalomu alaykum. Efirda yana ikki eshik orasi ko'rsatuvi va bugungi mehmonimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, mening eng sevimli aktyorlarimdan biri Farhod aka Abdullayev. Sizni ko'rib turganimdan bag'oyat mamnunman. Kelganingiz uchun katta rahmat. Yakkabog'da 57 yil tug'ilgan jajji bola, 9 farzandning orasida tug'ilgan jajji bola juda ko'p qiynalgan. Chunki otasiz o'sgansiz, to'g'rimi? Biz qiynalmaganmiz, onamiz qiynalganlar. Keyin biz ham mendan ko'ra ukalarim ko'proq qiynalishgan. Men tezgina maktabni tugatib, meni o'qishga yuborishgan, endi ukalarim ko'proq onamga qarashgan, ishlashgan. Endi otasizlik, ular endi shu birovdan qolmay deb tirashib, keyin shu oralarida menimcha onam aytgan bo'lsalar kerak, akang o'qiyapti, unga pul yuborishimiz kerak deb ular yana ko'proq ishlagandir balkim. O'shaning uchun men ulardan minnatdorman. Men qiynalgan emasman. Men chunki 8-sinf sinfda odam qasa qildilar-da, men keyin 9-10 sinf o'qidim, darrov Toshkentga ketdim. Bu paytda hali unchalik bilinmas edi, otamizni nimalari sezilib turardi, hali yo'qliklari uncha bilinmas. Keyin boshlangan, keyin onam shu bozorda farrosh bo'lib ishlaganlar, keyin hali dehqonadan qolgan 10 kilo kartoshkani olib qo'yib, uni sotib, mana shunaqa qilib, men ham ozgina o'sha qorlarini kuraganman, katta bozorni supurganman, sidirganman. Sinfdoshlarim kelib yordam berishardi menga. Lekin meniki juda qisqa vaqt bo'lgan, lekin ko'proq ukalarim o'shanda ozgina qiynalishgan bilaman. Lekin shunaqa menga hozir ham ukalarim, hozir emas, endi bir 20 yil oldinroq men ozgina haligi bu sohadan ketaman deb ozgina nima bo'lgan paytlari, mana biz turibmiz, nima kerak sizga, siz ishlang, biz hammasini qilib beramiz degan shunaqa tomonlari. Hayotingiz davomida faqat o'zingizga ishondingiz, musofirchilikda ham faqat o'zingizga ishondingiz, lekin mashhurlik sizga ancha kechroq keldi. Ungacha bo'lgan davrda ancha ezildingiz, a? Yo'q, men ezilganim yo'q. Siz meni yuragimni qiynamoqchi bo'lyapsiz. Yo'q, 40 yoshimdan keyin aytganimdek, o'sha aqlli aktyor degani shunaqa biladi, o'zini o'tga cho'qqa urmaydi. Nega men kinoga tushmayapman, nima uchunman demaydi, u biladi o'zini paytini. Vaqti soati keladi hamma narsa. Xuddi men aytgandek bo'ldi mana. Lekin bir o'zimga ishonib yashadim desam, sal qahramonga o'xshab ketaman. Yo'q. O'zimga ishondim. Albatta odam o'ziga ishonish kerak, lekin meni hayotimda yordam bergan odamlar bo'ldi. Turki endi ketaman degan paytim shu qo'ysang-chi, nima qilasan, ishlayver, mana yordam beramiz deb yordam bermasa ham ko'nimni ko'tarib shunaqa qilib odamlar bo'ldi. Odam bir o'zi balki man desa hech narsa bo'lmaydi, lekin hayotda shunaqa bo'ladi. Kimlardir birdan paydo bo'lib qoladi kerak joyda, shunday ruhingni bir ko'tarib qo'yadi, yana keyin ketasan. Keyin qarabsanki, bir yoshga kirib qolasan. Keyin va nima orttirdim degan savolni berasan. Nima orttirdi Farhod Abdullayev aktyorlikni tanlab? Farhod Abdullayev butun bolaligidagi orzusiga yetdi. Mukammal yetdi. Boylik orttira olmadingiz-ku? Boylik? Qanaqa boylik, misol uchun? Mani farzandlarim bor, 7 ta navaram bor, bir-biridan shirin, mashinam bor, uyim bor, joyim bor. Nima yana kerak odamga? To'plash uchun emas-ku. Masalan, men to'ylarga chiqmayman, bilasiz. Men reklamalarda chiqmayman, kliplarda chiqmayman. Nima uchun? Or qilasizmi? Bu sizning kasbingiz. Prinsip qilganman. Shu mana shu Yusuf Roziy qilib, mana hamma rejissyorlar, shu Yolqin, shular hammasi misol uchun mani bunchalik yaxshi ko'rib kinoga olishmas edi agar men to'ylarga chiqib ketsam yoki reklamalarda chiqib ketsam. Men endi 60 yoshdan keyin yoshlar, shogirdlarim so'rayapti, ha endi mana boshlovchi ham bo'lyapsiz-ku, men 60dan keyin mumkin. Endi tajribalarim bor, endi birov bilan suhbatlashsam, akademikmi u, kim u bilan barobar suhbatlasha olaman, tajribam bor, endi men o'sha boshlovchilik qilsam bo'ladi deb ularga tushuntirib ketaman. Lekin o'sha kim hayotingizda
yordam bergan odamlarni unutmasdan yashasangiz va yana kimgadir yordam berishingizni bilsangiz hayot chiroyli bo'ladi. Siz birovga yordam berishga qo'lingiz kaldalik qilganmi? Mandan unchalik ko'p yordam so'rashmagan. O'zim yordamga muhtojga ko'ringanmanmi? Bilmayman, lekin hozir imkon darajasida mana teatrda shogirdlar bor, maslahat so'rashadi yoki moddiymi, umumi, bumi ish qilib yordamimni beraman. Mana ular xursand. Lekin men unaqa bir odamni menga ishi tushdi-yu, men uni bajara olmadim degan narsa menda bo'lmagan, lekin meni ishim tushgan, bajarishmagan. Juda qattiq xafa bo'lganman. Hozir ham esimdan chiqib ketgan o'zi ham kimligi. Meni yaqinim qamalib qolganda bir qozi men aytganmanki, janob qozi, bu noto'g'ri-ku, bu juda ham noto'g'ri-ku, qoida ham kelmaydi, umuman shaqa to'g'ri kelmaydi-ku buni desam, bunday qilganda qo'lini. Men aytganman, yo'q, yana tepada bor, azizim. Shu o'sha paytda o'zini kursisdan qo'rqib bo'lib turgan narsadan qochib jazo berganda endi uni ochiq bilib turib, ana o'shanda men juda xafa bo'lib ketganman. Ana o'sha odamlarning taqdiri bilan ishlashadi shular. Mana hozir sudlar to'g'rilandi, hammasi joyiga tushdi-ku. O'sha paytda ayrim quturgan paytlari edi ularni, o'sha paytlar 12-yillar o'sha. Mana hozir hammasi joyiga tushib ketdi-ku. Sudyalar, hammasi tartibga olindi, boshqa bo'ldi. Lekin ana o'sha paytda edi. Endi hozir balki vijdoni qiynalayotgandir, balki meni ko'rib turgandir. Meni gapiryapti deyotgandir balkim, bilmayman, ish qilib desa der. Ish qilib. Rostini ayting, mana shu yoshga kirib bir narsaga amin bo'ldingizmi? Ertakidagidek razolat ustidan adolat har doim ham g'alaba qozonavermaydi desam, fikrimga qo'shilasizmi? Yo'q, albatta, lekin u har xil sharoitda, har xil. Lekin umuman dunyo bo'yicha shunaqa bo'lishi kerak. Adolat faqat bizda ham, misol uchun, adolat bo'lmagan joyda ham adolat yutadi. Lekin ozgina buni uchun kurashish kerak. Ozgina haligi adolatsizlikka uchragan odam shu ekan deyish kerak emas. Kurashishni o'rganish kerak. Yashash bu harakat. Harakat qilish kerak va bizning xalqimiz hali kurashishga uncha o'rganmagan. Unga hozir kerak emasdir. Mana prezidentimiz hozir shunaqa chiroyli ishlar qildilarki, unaqa kurashishga kerak ham bo'lmay qoldi unaqa kurashish. Onangizni Toshkentga olib kelganmisiz? Ko'p keladilar. Sal ayniqsa sovuq tushganda keyin darobar olib kelamiz. Bu yerda ko'pchiligimiz 2 kun unikida, senimikida, ukamikida, menikida shunaqa qilib yuradilar, hojona konsertlarga tushadilar, chaqiradilar. Eng katta tanqidchingiz? Onam. Nuqul deydilar, hatto mana shu pardozlargacha qaray, seni masjiding ko'karib turadi. Shunga qaramaysanmi, nima bo'lgan deb qaraymanman. Keyin ana o'sha olib boradigan ko'rsatuvimda eslabdi ham, nuqul san qo'lingni bunaqa qilaverasan, nima bunaqa qilaverasan. Mani qo'limda planshet bo'lmaydi endi shunaqa desam, yo'q, ko'p qilasan deydilar. Mana shu tanqidchida endi. Balki to'g'ri-da o'sha. Demak, juda ko'p bo'layotgandir. Farzand siz uchun bankomatmi? Qancha ko'p sarflasam shuncha ko'p olaman deb o'ylaysizmi? Hech qachon. Bitta qoida bor. Mani pulim pul, ularni puli pul emas. Mani pulim ishlatilishi kerak uyda. Mani pulim, masalan, mani o'g'lim mendan ko'p oylik oladi. Lekin mani pulim. Biz bankomat. Menimcha, bilmayman qanaqa. Boylik siz uchun nima? Boylik hozir bir gap aytsam, odamlar qiziqdi, qarang. Siz bilan suhbatda boshqa gapiradi. Ertaga borib yana o'sha boyligiga boshlaydi. Ishonsangiz, men birinchi to'y qilganimda, birinchi qizimni turmushga berganimda pulim yo'q. Aytishdi, Xudo beradi o'zi u bu. Mana ustozim Pola Sadqasov birinchi to'yga aytdimda, yonlarida Yodgor Sadiyev. Yodgor aka, mana taklifnoma desam, san ham
turmushga berasam. Endi boshlab qo'ydim. Aka pulim yo'q desam, aytdilarki, mana Farhod bitta gap. Mana uyimda turibsan. Yolg'on bo'lsa, uyda gapirmayman. To'y boshlaganimda 100 dollar pulim bor edi dedilar. Mani kundan ko'p. 3-4 ta. 3-4 ta. Yo'q edisam. Bitta 100 dollar pulim bor edi. Hammasini beradi. Haqiqatan ham shunaqa bo'ldi. Kim bir odam bor to'yga aytdim. U menga to'yana, to'yana, uni yordam, buni yordam qildi. Xullas, bo'lib ketdi shunaqa qilib. Demak, bo'lar ekan shunaqa narsa. Farhod Abdullayev kimdandir xafa bo'lsa, uzoq vaqt gaplashmasligi mumkin deb eshitdim. Kechirimli emasmisiz? Yo'q, men gaplashmasim mumkin. Lekin men hali hech kimdan gaplashmay qo'yganim yo'q. Birinchi odamdan chiqqan o'sha gaplashmaslik. Masalan, bittasi men bunda so'rashaman desam, unda qilib ko'zini yim oldi-da. Shundan keyin biz gaplashmay ketdik. Mendan chiqqani yo'q. Birinchi assalomni siz berasizmi axir? Yo'q, mana men qanaqa qilaman? Men bir ukam bilan gaplashmay yurdik ancha payt teatrda. O'zim ukam, yaxshi ukam. Keyin men to'y qiladigan bo'ldim. Keyin shunda ro'paramdan keluvdi. Men qaradim, 25-da to'yga o'tgin dedim. Ha, o'sha odam ham eshitdim dedi. Bo'ldi, keldi to'yga. Mana gaplashib ketdik. Men yoshim katta-ku. Men shu ish qilishim kerak. U yosh yuraveradi hali. Mana gaplashib ketdik. Bunaqa narsalarni gapirish emas, bu ishlarni qilib yurish kerak doim. Aytadi, sen katta bo'lsang, birinchi bo'lib kechirimli bo'l. Mana shu oddiy narsalar, buni juv vohima qilish kerak emas. Nimani kechira olmaysiz? Nahotki shunaqa narsalar bor, kechirish qiyin bo'lgan. Endi umuman kechirmayman deyish qiyin. Kechirilishi qiyin bo'lgan narsalar bor. Vaqt talab qiladi. Xiyonat. Masalan, siz tanigan, bilgan, do'st deb yurgan odamingiz umuman boshqa odam bo'lib chiqsa, umuman shokka tushib qolasiz. Ancha o'zingizga kelishingiz qiyin. Va uni kechirishingiz ham shuncha qiyin bo'ladi albatta. Albatta kechiriladi. Vaqt o'tib, lekin ozgina sizni qiynagani qoladi, o'sha hissiyot. Lekin iloji boricha kechirimli bo'lish kerak. Mard odam kechirimli bo'ladi. Ichki prinsipingizni sindirishga majbur bo'ling. Vaziyatga qarab. Ko'p bo'lganmi shunaqa holat? Bo'lmaydi menda, ko'proq bo'lmaydi. Men iloji boricha o'sha vaziyatga kirkim kelmaydi. Men oldindan sezaman, o'sha yerda shunaqa vaziyat bo'ladi hozir deyman. Hozir kiraman, shu odamga laganbardorlik qilishim kerak deyman. Aniq. Chunki u odam tabiat shunaqa odam. U odamga boshqacha gapirish mumkin emas. Lekin o'sha kirmay qo'ya qolaman. Bir narsa bahona qilib qochaman. Lekin bo'ladi. Bir xil odamlar yaxshi odam. Yaxshi odam, lekin maqtanish yaxshi ko'radi, juda. Juda endi maqtanadi. Men ertalab Moskvaga borib, zaptri qildim-da, keyin shunda Parijga o'tib abet qilib qaytib keldim. Desa, qanday yaxshi deb qo'yasiz endi. To'xtang endi, qanaqasiz endi, hozir qanaqa ulgurdingiz, nechida bordingiz, demaysiz-ku. Uni yolg'oni besyon-ku. Unga mayli, unga qo'shilib, maza dura. Qaray, qanday maza. Bilasiz, uni yolg'oni beg'araz. Aynan beg'araz yolg'onni ba'zan ishlatib turish kerak. Kerak. Albatta kerak. Bitta buyuk odam aytgan, bizni yerga uradigan haqiqatdan osmonlarga olib chiquvchi yolg'on yaxshi. 10 yil avval suhbat qilganimda tashlab ketgim keladi shu sohani. Charchatadi bu soha meni. Men xohlagan narsamni ola olmayman bu sohada degan edingiz. 10 yil o'tib orada yana shu gapni takrorlaysizmi? Bilmadim, 10 yil oldin qanaqa. Ana haligi oyog'im singan paytlari bo'lganda, o'sha tushkunlikka tushgan paytlar. Lekin o'tib ketdi bu har bitta aktyor mana shunaqa bir qoidaga o'xshagan har bitta aktyorni menga o'xshab shu 1-2 yil sahnani sal qadrlatib qo'yish kerakmi-kin, bilmayman. Yuraverasiz, teatrda ishlab, dangasalik qilasiz, ishdan qochasiz, boshqa qilasiz, yuraverasiz. Keyin siz shunday bir kun his qilib qolasizki, nahotki men sahnaga boshqa chiqa olmayman. Bo'ldimi? Deb qo'rqib ketasiz. Ana o'sha paytda xayollar endi sizni olib ketadi,
kechalari boshqa nima bo'ladi, nahotki oyog'im bitish qiyin bo'lyapti, 3 yil bo'lib ketdi, nega bunaqa bo'lyapti, nahotki deb yurasiz, qiynalib, sekin ishxonaga kelib, keyin paq etib sizga bir taklif tushadi, bitta spektakl sahnalashtirish. Ana shu bilan ketdiz chiqib o'sha holatdan. Endi tushkunlik bo'ladi, tushkunlikdan chiqadigan yo'li bor. O'sha siz aytgan o'sha ikki eshik orasida ham qanaqadir eshik bor. Katta eshik bor. Mana biz bir eshikdan kelib bu dunyoda bir eshikdan ketamiz. Ikkita eshik. Lekin o'shani orasida darchalar bor. Eshikchalar bor, tuynikchalar bor. U yoqdan mana shunaqa bir imkoniyatlar keladi. O'sha yerdan havo keladi. O'sha darchadan sizga tushkunlikka tushib, endi bu eshikdan ketaman chog'im deb turganingiz darchalardan sizga yo'q ketma. Mana bunaqa qilsang bo'ladi, hali bu bor, imkoniyat bor deydi, keyin yana hayotga qaytasiz. Beriladigan kasalliklar bizning fe'l-atvorimizning mahsuli deyishadi-da? Yo, bu yomonlik emas, menga bu mukofotday bo'ldi. Tushundingizmi? Men boshqa odamga aylandim. Bir o'zingizga tashqaridan qaradingiz. Buni ko'pincha hazilga ham yo'ydim. Jahlingiz tezda sizni. Qashqadaryoda bir katta uchrashuv bo'lgan Abdulla Oripov rahmatli bolalar jumana cho'p borib qoldilar. Hamma shoirlarimiz Qashqadaryolar bor. Oyog'im shunda og'rib qolgan. Menga so'z berishga chiqishim kerak. Shu oqsab bordimda yana o'ylamanglar, bu Farhod oyog'i sinibdimi, bir narsa bo'pti deb. Keyin shunda hazillashib ketdim, bu Qashqadaryoning har bitta yigitlari necha yoshdan 70 yoshgacha ora-orada bir oy bir shunaqa oqsab yurib qo'yish kerak deb hazilga yo'yib ketdim. Shunaqa endi bu tushkunlikka tushgan paytingiz o'ylab qolgansiz, keyin mana o'sha darchadan yumurlar kelgan, chiqib ketganmiz. Jahlim chiqsa, masalan pitir-pitirmanda men. O'zi narsa hal qilmayman, lekin pitir-pitir doim. Shu narsa tezroq bo'lsin deyman. Vaqtida borgim keladi, vaqtida shu syomkalarga ham, masalan, o'sha suratga olish paytlarida ham men juda vaqtida boraman. Keyin mendan keyin yoshlar keladi, yuqsirab, "Assalomu alaykum, uyalmaysanmi?" deyman. Endi bu o'rganishga bog'liq bo'lsa kerak. Mani jahlim chiqadigan shunaqa narsalar. Yoshlarning sal e'tiborsizligi, kasbiga. Biz bitta rol o'ynaymizmi, yo'qmi deb shu bitta hamma rolni yodlab yurardik. Hozirgi kelgan bolalar, "Mana men sen o'ynagin, buni men yo'q." Dahshat bu. Dahshat. Shey deyman, nahotki shunaqa yosh kelgan, hali shaza qilmagan. Men o'zim yaqinda spektakl qo'ydim. Bolalar dedim, kechga qoladi, uxlab qopman deydi. Haqlaring yo'q sizlarni deyman. Qanaqa aytasan, uyalmasdan uxlab qoldim deb. Sizlar hali shaza qilganlaring yo'q deyatirdi, hammang 0-0 sizlar. Uyalmaysizlarmi deb chaqirib shunda chiqadi. Uyda necha foiz hissangiz bolalar tarbiyasiga ketadi? Men hozir ko'proq uyda bo'lyapman. Oldim o'sha tarbiya paytlari, ishlab yurgan paytlarimda ham, ular ham yosh edi, men ishlab, hozir endi uyda ko'proq bo'lyapman. Endi hozir oldingidek ketdik desa ketaveradigan emas. Oldim bitta og'aynli, masalan, jumadlar ham aytib, "Turksan ketdik" desa ketdik. Hoshmasnor Namanga ketaveraverdi-da 3-4 kunga. Hozir unaqa nima qilaman, qo'y kev deb o'qib olaman undan ko'ra, mana shunaqa. G'ururlimisiz? Albatta. Kichkina odam g'ururli bo'ladi. Aynan kichkinalar. Chunki atrofida hamma narsa baland. Imoratlardan boshqadan odamlar baland atrofida. O'sha Suqrot, o'sha Napoleon, ular kichkina bo'ylik odamlar. Ular o'sha hammayoq baland, shuning ichidan otilib chiqqisi keladi ularni. Tabiatan shunday. Bolaligingizda ham qatorda eng oxirida bo'lgansizda. Lekin bu yerdan boshlang dedim. Partada ham birinchisisiz. Ha, eng oxirib tursam ham bu yerdan boshlang sanashi deb turardim, chunki o'sha bilinib turish, o'sha katta-kattalarning ichida maqtirish kerak edi, shunaqa. Bu tabiatan shunday. Lekin o'ta katta g'urur ham ba'zan salbiy oqibatlarga olib keladi. G'ururni ko'p odam arasini adashtirib yuboradi. G'urur bilan. Manman, u boshqa, umuman boshqa narsa. Kibr va g'urur bir-biridan farq qiladi, deyapsizmi? Bir-biriga umuman teskari.
Mana reklamaga chiqmasligingizning o'zi ham bir g'urur. Endi uni kimdir balki noto'g'ri deb o'tirgandir ichida. Chiqish kerak baribir turgandir. U uni ishi. Lekin men atam o'zim kal tabim nozik. Mani o'zim prinsiplarim bor. Mani yashash menga hozir kelib yosh aktyorlar rostdan so'raydi. Farhodaga tijoratingiz bormi deydi. Yo'q. Faqat shumi? Teatr, kinomi, ha? Yo'q. Dedi. Ular o'ylaydiki, shu siz to'ylar, boshqalarsiz shansa qilib bo'lmaydi deb o'ylaydi. Mana yaqinda hovli qurishni boshladim. Mana tepasini yopdim. Yana hayron bo'ldi. Qayerda? Abi, o'shandan ko'ra hali do'st ko'p orttirish kerak. Oshna og'ayni, bittasiga aytasiz, ha, sen boshlavding, nima kerak? G'ish olib tashlaydi g'ish bittasi. Bittasi hep yordam qiladi manaqa. Mana zo'r-zo'r yigitlar bilan tanishdim shu uy qurganimda. Mana beton, katta mashinalar bor. Shuna yarim puliga menga yordam qilishdi. Bitta ukalarim bor. G'ish qancha qish kerak. U olib kelib tashlab ketishdi. Men uni kim olib kelganini ham keyin bildim. Mana shuna qilib bir karyerga bordim. Bir ukamiz ekan, qanday bilatsam, aka, siz bemalol olib ketib ishlatavering. Ya, dedim, qanaqa yaxshi odamlar bor ekan. Mana aslida men yaxshimanda, shuning uchun atrofimga yaxshilarni yig'aman. Ular ham chunki ular ham aytadida, chunki Farhodaga siz yaxshi ko'ramiz rollaringiz deydi. O'zi birinchi boshlaydi. Shunaqa. Yaxshi ko'rish nima o'zi? Sevgi nima o'zi? Yana hozir tilim miqchitayapsiz-da. Hozir yana shoirlarni xafa qilib qo'yaman. Bu ikkita so'zni shoir xalqi buzgan. Sevgi juda qisqa, xirs bilan bog'liq narsa. Bo'ldi, tugaydi. Maqsadga yetgandan keyin u tugaydi. Muhabbat boshqa narsa. Muhabbat juda katta, ilohiy narsa. Vatan, ona, u umuman boshqa narsa. Endi shoirlar kelgan joyda nima to'g'ri kelsa muhabbat deyiladi. Qofiyasi to'g'ri kelsa. Qofiyasi to'g'ri kelsa sevgi deyiladi. Mana masalan Abdulla akani o'zlariga ham aytganman. Abdulla aka, birinchi muhabbatim degansiz. O'sha misol uchun birinchi sevgim mening, birinchi sevgim desangiz bo'ladi-ku. Hay, endi bo'lgan shunday bir bo'lgan deb qo'yadi. Usmon akani Usmon azimni ushlab oldim. Usmon aka, bu noto'g'ri notasin. Hay, endi shunday bo'ladi. Shunday bo'lib ketavergan. Mana so'zga e'tiborli bo'lish kerak-da aktyordan. Sizni ko'p sevishganmi? 45 yil davomida deyapman, Farhod aka. Bilmasam bo'lgan endi u. Yoki kichkina deb pisan qilishmaganmi? Yo'q, men chunki balaniga osilmaganman. Men o'zim bilganman doim. Mani uncha-muncha men haligi Giro dedi biz tilda, unaqa emas, men baland bo'yli, sochlar, qoshlar, qizlar orqasidan yuradi, unaqa emas, men bilaman. Nahotki faqat tashqi ko'rinish uchun sevish mumkin insonni. Balki siz kichkina bo'la turib, qalbingiz kattada. Men sevishmagan, menga muhabbat qo'yishgan. Bu odam bari shunaqa odam, bu odam xazina, bir bola deyishadi, ish qilib, mashinaqa, bu odam yaxshini biladigan, u bo'ldi, meni muhabbat mandan kutishgan. Sevgi o'zim aytgandek, sevgi juda umri qisqa, bir yashinday o'tib ketadi, biron jinni qilib, tentak qilib yana o'tib ketadi. O'sha Abdulla akani shu 4 yillari bor edi, o'shaning ichida ey qizlar, siz shoirni sevasiz u injenerga tegib ketasiz degan joylar bor. Shunaqa bu sevgilar. Baxtni nimada ko'ryapsiz mana hozir 60 dan o'tib? Baxt kasbimdan adashmaganimdan, hali ham kerak bo'layotganimdan. Men 3 ta film bir yilda oshirmayman deyman, 3-4ta 5 ta bo'lib ketadi go'p aytdi. Shundan kerak bo'lib turganimdan xursandman. Keyin meni hozir odamlar ko'chada aynan o'zbek juda yaxshi xalqdi. Uni xolib quchoqlab olib o'pib, voy shunday shunday yaxshi ko'ramiz sizni, shunday yaxshi ko'rsatuv qilyapsiz. Gaplaringiz, so'zlaringiz shunday yaxshi, u bu demak men demakki men to'g'ri ishlayapman. O'shaning uchun
hozir shu paytda shu mana bunaqada mashhur juda onzon bo'lish. Ikki marta ob havo o'qib chiqing, darrov mashhur bo'lasiz. Tanilish, tanilish mana kanal ko'p tanilib ketasiz. Mashhur bo'lish ko'pchilik o'ylaydiki, mashhur hamma mashhur. Mashhur qachon bo'ladi? Bilib qo'ysan o'sha yoshlar. Mana hozir ko'chada ruslar ushlaydida, "Ya vas znayu. Vi kino snimayse, ya vas smotryu vashi filmi" deydi menga. Demak, o'ris u karsam taniyaptimi? Siz mashhursiz. Hozir bizgilar to'rtta odam tanisa mashhurman deb o'yladi. Yo'q, u tanilish u. Ana keyin undan keyin sevimli bo'lish boshlanadi. Hamma siz yaxshi ko'rib qoladi. Tanig'ligingiz qolib ketadi yani. Xuddi o'zini oila a'zosidek. Siz mana ko'cha qo'yda "Hey" deb gaplashib ketadi yoki hazillashib ketadi, o'ziniki qilib oladi. Ana o'sha bu sevimli bo'lish. Ana endi hozir eng qiyini turibdi, eng oxiri. O'shani saqlab qolish. Bitta nojo'ya harakat hammasini sindirib yuborishi mumkin. Tomoshabinda ayb bo'lmaydi shunda. Tomoshabin nima ko'radi, imkoniyati bor. Ertaga boshqasiga o'tib ketaveradi. Siz dramatik aktyorsiz-da. Sevinch filmida shunaqa dod solib yig'lagansizki, odamlarning xotirasida muhrlanib qolgansiz. Hayotda shunaqa dod solib yig'laganmisiz? Yo'q. Dadam qasoq qilganlarida qotib qolganman, na yig'i keladi. Xotinlarim yig'la yig'la deydi. Hali aytib yig'lash bor-ku, qanaqa yo suniku. Keyin xudoga shukr unaqa tashvishlar bo'lgani yo'q. Keyin ko'p odamlarni yig'laganlarini mana afg'on filmida xuddi shunaqa, bunda endi o'g'li afg'ondan o'lib keladi. Bunaqalarni ko'rganmiz biz. O'sha kechasi borib qabrni ochaman degan otalarini duoat solib terma bo'lib qolganlarni ko'rganmiz. Mana o'shalardan olamiz ozgina. Ozgina o'sha paytda aktyorlarga maza deganiga javob aytmoqchimanki, ana shunaqa sevinchda yo afg'ondagi rolimda o'zi bitta deb olinadi u. O'shanda yurak tomirchalardan iborat bittasi albatta tirs ketadi. Sezasiz uni. Spektaklda bo'lgan ikki marta. Nimadan osongina voz kechishingiz mumkin? Bema'ni odamdan darrov ketib qolaman. Gaplashaman, yoshi katta bo'lsa ham, gapi bema'ni, bemaqsad yoki savollari 3-sinf sinib bolasini savollariga o'xshagan odamlardan usr telefon bo'lib qoldi, qochib ketaman, keyin xafa ham bo'lmayman. Shu odamdan nima yemda qildim deyman, chunki u odam men bilan suhbatlashishga loyiq emas. Men bilaman shu narsani. Nimaga desa, men baland qo'yish emas, undan ishimni ola olmaymanda. Gaplashgandan keyin bir narsa olish kerakdi odamdan. Mana fantastik filmlar bor-ku. Da kelib devorga bunday qilib, ketadi. Energiya olib. Odamlar bir-biri bilan gaplashib qoladi energiyani. Mana men sizdan energiya olyapman-ku. Siz mendan energiya olyapsizmi? Bo'ldi. Farhod aka, shunday yashash kerakki, borasini davom ettirasizmi? Mana bitta nimam bor. O'sha bir spektakl o'ynaganman. Sharob Boshbekovni Oq otlar uchun vals. O'shanda Teshovoy qahramonimni urib-urib tepib ketishadi. U chiqib "Mendan batar bo'lishi ham mumkin-ku" dedi. Ana shuni ko'p ishlataman men. "Mendan batar bo'lishi mumkin. U sizga ancha dalda beradi." Bu shunday yashash kerak. U har kimning individual o'zini fikri. Demak, u odam yolg'onlarda yashagan bo'lsa, birovlarni qiynab yashagan bo'lsa, u aytish kerak, bunday yashash kerak emas deyish kerak. To'g'ri yashagan odam, oxiri to'rlarga chiqqan odam ana shunday yashash kerak deydi. Odam qariganda o'zini biladi. Mana Temuriy malikalardan bittasi juda yomoni saroyda ko'p intrigalar qilgani, qarib o'layotgan paytda o'ziga qabr toshi buyurgan. Shunday yozyapti. "Bar mozori mo g'aribon, na charog'i na guli, na paru parbona yobi, na sadoi bulbuli qoq. Bizga o'xshagan o'xshamaylar. Bizga o'xshaganlarning qabridan na gul o'nadi, na bulbul sayraydi. Qurib yotadi" deb o'ziga yozdirgan shuni. Do'stlik siz uchun nima? Do'stingiz ko'pmi? Yo'q. Do'stlik hamma do'st qurish kerak emas. Bu juda ko'p sinonimlar. Do'st, jo'ra, og'ayni, ulpat, qadrdon juda ko'p bular. Do'stingiz yo'qmi? Bor. Sinfdoshimdan ikkita, uchta bor. Quroldoshimdan bitta bor.
Instan bitta bor, ko'p emas, 3-4 ta. Unaqa men gapi gashtagi yomon ko'raman, gaplar o'ynamayman men. Mana biz hamma gashtagi biz 3-ta sinfdosh oilaviy kvartalda bir marta, 3-4 oyda bir marta bir yig'ilib o'tiramiz. Nima topganini qo'yadi, yeb ichib ketamiz. Pul, mul, haligi kassa degan narsalar yo'q. Necha yoshingizda siz o'zingizdagi hasadni sindira oldingiz? O'ldira oldingiz? Hasad menda bo'lmagan, men unda hasad sezmaganman, chunki mening yonimda bir boy odam yashamagan. Hamma qishloqda hamma bir xil. Hamma eshagini osmonga chiqadi, keladi. Aktyorlar orasida-chi? Hasad bo'lgan-ku baribir. Hech men shuni sezmayman. Men yomon ko'radigan gapim bor. Artistlar bir-birini ko'ra olmaydi-ku. Birodar deyman. Hozir men shunday boraman-da, seni ishxonangdan top beraman, yuzlab bir-birini ko'ra olmaydiganlar. Endi aktyorlar shunaqa deb o'ylashadi. Shunaqa gap ketganda, hali rollar shunaqa o'ylay odamlar shunaqa o'ylaydi. Biz shunaqa aql, shunaqa maza teatrda bir-birimiz bilan. Qiziqchiligida o'zingizni sinab ko'rmadingizmi yoki bu xayolingizga hech qachon kelmadimi? Kelgan, men agar qiziqchilik ketganimda o'sha Mirza Xolmedov ham Insta ular yoshi kelgan paytda mendan so'rab yuradi, qanaqa mamni qanaqa qilasiz, qanaqa qilasiz. Men qiziqchilikka o'tib ketsam bo'lardi, eplardim uni. Men yo'q deganman o'sha paytda. Men Soyib Xo'jayev bo'laman, G'ani Asamov bo'laman deganman. Teatrda komik bo'laman. O'shanda ham kallacha ishlab turgandi. Shunaqa bo'laman deb. Lekin komik aktyorlar juda falsafalik bo'ladi. Mana shu rahmatli Obid bilan gaplashganimda ham maza qilardim. Mana Mirza bilan gaplashsam ham maza qilaman. Chunki odamlarni kuldirgan sari ularda haligi hayot tajriba ortib boraveradi. Kuldirish qiyin-da. Buni topish kerak. Uni odamlar bitta voqeaga 10 marta yig'lashi mumkin. 10 marta aytib bersangiz, ta'sirlan. Ikkinchi marta kulmaydi. Bu qiyin juda. O'shaning uchun men bu o'zim sahnani tanlagan. Qo'limdan kelardi. Bilasizmi, ba'zan orqaga qaraysiz-da, o'ylanib qolasiz. Men nimadan qo'rqdim shu paytgacha? Nimadan qo'rqdingiz? Qo'rqdingizmi? Men hozir ham qo'rqaman. O'lish meros deyishadi, boshqa hammasi, lekin kasbdan kasbga yaramay qolish bu juda yomon. Keraksiz bo'lib qolish. Odamlar bor, 40 yillab, 50 yil ishlab qo'ygan, bu sohaga adashib kelgan, yuribdi endi, qiynalib yuribdi. Ana shular ko'z oldiga yurib turishni ko'rish kerak, fikr qilish kerak. Hozir yoshlar o'zini aldab yuribdi 5-6 yoshlar teatrida. Ketish kerak ular. Qiynalib ketadi hali necha yildan keyin. Ketsam bo'lar ekan deydi, keyin keta olmay qoladi. O'shaning uchun kasbdan kasbni yo'qotishdan qo'rqaman. Hali ham qo'rqaman. Qiziqarli va mazmunli suhbatingiz uchun katta rahmat. Agar suhbatimizdan qoniqqan bo'lsangiz, agar shu muxlislarga bir og'iz sanaqan bor edi, mani suhbatimdan to'g'ri xulosa chiqarsangiz, faqat bu nokamtarlikka yo'ymasangiz, bu odam juda nima qildi. Faqat shu ko'rimdagilarni aytdim. Shunaqa bo'lsa yaxshi bo'ladi deb aytdim. Bu faqat mani fikrim. Bunaqa bo'lsin, unaqa deyotganim yo'q. Shu tomoshabinim yaxshi ko'rganimdan aytayapman. Bizning tomoshabin juda zo'rda. Shunaqa zo'r tomoshabin. Xohlasangiz sahnasiz bilan qo'shilib yig'lab o'tiradi. Xolisa siz bilan qo'shilib kulib o'tiradi, ko'chaga chiqib teatr aylanib o'tib, quchoqlab yelkangizni qoqib, mana shunaqa zo'r tomoshabin. Bu tomoshabinni alda bo'lmaydi-da. Chunki samimiy tomoshabinimiz. Samimiylik hech qachon yo'qolmasin va bundan keyin ham ajoyib rollaringiz bilan bizni quvontirib turing.